Oilaviy zo'ravonlik o'z ko'lamiga ko'ra global muammo hisoblanadi. U turmush darajasidan qat'iy nazar dunyoning barcha mamlakatlarida kuzatiladi. Odatda maishiy zo'ravonlikka ko'pincha bir oilaning muammosi sifatida qaraladi, lekin xalqimiz bunday muammolarni uydan tashqariga olib chiqmaslikka harakat qilishadi. Aksariyat hollarda zo'ravonlik qurboni xotin-qizlar bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning tashabbuslari va g'oyalari asosida O'zbekiston Respublikasining 2019-yil 2-sentyabrdagi Xotin-qizlarni ta'zik va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi 561-sonli qonuni qabul qilishi bugungi kunda xotin-qizlarni turmushda, ish joyida, ta'lim muassasalarida va boshqa joylarda ta'zik hamda zo'ravonlikdan himoya qilish sohasidagi munosabatlarni tartibga solishga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir. Har bir xotin-qiz zo'ravonliksiz hayotda xavfsiz va farovon yashashga haqli. Uning huquqlarini poymol qilish, ta'zik o'tkazish qonun bilan himoyalangan. Lekin shunday bo'lsa-da oiladagi zo'ravonliklar sababli ayollar jabr ko'rib kelmoqda. Jizzax viloyati Zarbdor tumani Adrobod mahallasida yashovchi Muxtor Jizzax shahrida ishlab yurgan vaqtlarda Shahnoza bilan tanishib qoladi. Yoshlar bir-biriga ko'ngil qo'yib, yaxshi niyatlar bilan 2021-yil mart oyida turmush qurishadi. Boshida hammasi yaxshi edi, lekin Muxtor o'zgarib, doimiy ravishda janjal chiqarib, Shahnozani turli xil so'zlar bilan haqorat qilib, uning yuz va tanasining turli xil joylariga tan jarohat yetkazib, uning sha'ni va qadr-qimmatini qasddan kamsitib kelgan. Muxtor shu darajaga kelganki, Shahnozaga oziq-ovqat bermasdan och qoldirib, turli xil so'zlar bilan haqorat qilib, sha'ni va qadr-qimmatini muttasil ravishda kamsitib kelgan. Navbatdagi janjaldan so'ng Shahnoza onasining uyiga ketib qoladi. Muxtor qaynonasining uyiga Shahnozani olib kelish maqsadida borib, bu yerda ham o'zaro kelishmay qoladi. Shahnozani onasining ko'z o'ngida, Shahnozaning homiladorligi ham ko'ziga ko'rinmay, turli xil so'zlar bilan haqorat qilib, uning yuz va tanasining boshqa joylariga qo'li bilan urib, tan jarohat yetkazib, uning sha'ni va qadr-qimmatini qasddan kamsitgan. Shunday bo'lsa-da Shahnozaning opasi Zilola singlisining oilasi buzilib ketmasin degan maqsadda 2021-yil 30-iyun kuni singlisini kuyovining xonadoniga olib boradi. Buni ko'rgan Muxtor Shahnozani opasi Zilolani oldi qasddan tahrirlab, onasi va opasidan tiz cho'kib kechirim so'rashga majbur qiladi. Shahnoza qaynonasidan tiz cho'kib kechirim so'raydi, tavba tazarru qiladi. Ko'ngrab yig'lab yuborgisi kelsa-da, o'zini zo'rga qo'lga olib, opasi bilan ichkariga, o'z xonasiga kirib, "Opa, men siz bilan birga ketaman. Bular meni urib o'ldirib qo'yishadi. Qarang, men bulardan boshqacha munosabat kutgandim. Ularning niyati boshqacha. Meni aldashyapti, qo'rqyapman," deydi. Bechora opa singlisining oilasi buzilib ketmasligini o'ylab, unga nasihat qilib, uni kiyovnikiga tashlab, ortga qaytadi. Opasi ketgach qanday voqealar sodir bo'ldi, bu Shahnozaga va yolg'iz Allohga ayon. Bilganim shuki, o'sha kuni Shahnoza uchun eng dahshatli, eng og'riqli bo'lganligi aniq. Shahnozaning oilasidagi zo'ravonliklar, sha'ni va qadr-qimmatini muttasil ravishda kamsitilishlariga chidolmasdan 2021-yil 1-iyul kuni soat 13:30larda yashash hovlisida joylashgan molxonada bo'yin qismidan o'zini osib, joniga qasd qilgan. Ushbu ish jinoyat ishlari bo'yicha Zarbdor tuman sudi tomonidan mazmunan ko'rib chiqilib, Muxtor O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 103 moddasi 2 qismi A va B bandlarida nazarda tutilgan, ya'ni o'ziga qaram bo'lgan va hech qayerda ishlamaydigan turmush o'rtog'iga nisbatan muttasil ravishda rahimsiz muomalada bo'lib, uni o'z joniga qasd qilish darajasiga yetkazganligi ifodalangan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilib, unga nisbatan uzoq muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Muxtor o'zi sevib uylangan turmush o'rtog'i bu dunyoni erta tark etgandan keyin qilgan xatolarini tushunib yetadi, lekin juda kech.